Salamın hükümeti qarabara, mənə bugün bir sıradan banka zülgatı ilə qısa ufandan növbətdəki 4-cü mazudu tutabilir. Bəndə inkasa tapşırıqlamasına qısaq kitabları var, başqalarından. Biz bu mazuda 3 sualını tutabilirəm. Birinci, inkasa tapşırıqlamasına qısaq kitablar. İkincisi, plastikaya çıxırana qısaq kitablar. Üçüncü isə ticaret bəngi qısaq kitab çəkiyi toxtarıb ötəmiz. Biz bunda örgənişimizdən qüydəki dayan çıxarlar gitmə peşimiz gerir. Qısa olaraq kartıçıqaları, jurnallar, kitablar, hüccət, tolavçı, tolav toşuqlaması, tolav talablaması, akreditiv, omarış, ümrüşaş dayan yuvarlara kirəli. Biz buraya bir çəkilər toxtarıb ötəmiz. Bunda örgənişimiz üçün qüydəki ədəbiyyatlar ruhat ki toxtalarımız. Birincisi, Abdullah Hamidovning ticaret bankı muhatıyla hesab doğrusuyla hukuk bollarımızın 2012 yılı və həm də ikincisi, əsas yüzü ədəbiyyatımız bəkən, Meyali Hüccət və Adli Vazirliyə 2020 yılı 13. aprelde 32-29'dan ruhat görünge Özbekistan Respublikası'nda nəqs bursuz hesab kitabları doğrusuyla nizamga əsasən əmin başırlardı. İndi internet saytları bir yoxsa toxtalarımız, bunda Gov.sus saytı gə, Lexus, Maliyyə Vazirliyi, Statistika, həmin Mərkəzi Bankın saytlarından bir vasitə faydalanırıq. Birinci tapşırıq sualımız inkasa tapşırıqnaməsi özü nədir? İnkasa toxtalarımız, inkasada quyidagicə tarif verilgən miyarı hüccətdə. Bu inkasa tapşırıqnaməsi məbləğlərini alıcının inkasa tapşırıqnaməsində göstərilən summanı məbləğlərini tələbçinin hesab rəqəmindən sözsüz rəvişdə hesabdan çıxarış boyunca tapşırıq nəzərdə tutucu hesab-kitab hüccəti bu deyəndir. Bu hüccət hüccəlik yürütücü subyekt və başqa təşkilatlarda hesab rəqəminə qoyulan inkassa tapşırıqnaməsi onların razı-rəki rızalıqdan qəti nəzər öndürüb alınan hüccət hesablanır. Bunu kim qoyar desə, inkassa tapşırıqnaməsini 4 təşkilatı vəkalətli təşkilatı ilə şular qoyuş hüququ ekən. Birincisi, Özbekistan Respublikası Dövlət Sağlamlıq xizmət orqanları, ikincisi Maliyyə Vazirliyi, üçüncüsü sud icraçıları və dördüncüsü bojxona vəcibləri, bojxona orqanları. İndi inkasa tapşırıqnaməsi qaysı halatda qoyuladı degan savol tug'iladi. İnkasa tapşırıqnaməsi əsasən ushbu 4 təşkilat tomonidan öz vaqtida budjetga mablag'lar hisoblanib to'lanmagan holatda qo'yiladi. Ko'proq bu soliq organlari tomonidan hozir 2 xil variantda qo'yiladi. U birinchisi avtomat ravishda yani elektron tarzda qo'yiladi, ikkinchisi esa inkassani ko'tarib olib pechat bosilgan nusxasini olish mumkin. Hozirda yana ham bir mukammallashib ketgan narsalardan biri bu to'lov toshqinnomasi mijozni so'ramasdan hisob raqamidan so'zsiz tarzda inkassa qo'yib olib qo'yibdi. Yana bir narsalardan biri biz ushbu inkassani to'lamaslik uchun bizda hisob raqamimizga soliq majburiy tarzda undira olmaslik uchun biz nima qilishimiz kerak? Biz ikki xil tarzda pul to'lashimiz mumkin. Buni birinchisi to'lov toshqinnomasini shakllantirib to'lashimiz mumkin. İkinci ise bizim mysoliq.uz saytimizda şahsiy kabinetimiz var. Şunda to'lov toshqinnomalarini shakllantirish degan kabinetasi bor, bo'limi bor. Ushbu bo'lim orqali ham to'lab yuborishimiz mumkin. Endi to'lov inkassasini qo'yib olganda yoki biz to'lab o'zimiz to'lov toshqinnomasi to'lagan o'rtada farq nima? Hisobga olish mumkin. Bir xil summa to'lanadi, lekin bir narsasi bor, inkassa toshqinnomasi orqali to'lansa soliqqa qo'shimcha jarimalar undiriladi. Ya'ni bu biz aytaylik jismoniy shaxslardan olingan daromad solig'ini 15-chi sanagacha to'lamasak, yoki qo'shilgan qiymat solig'ini biz 20-chi sanagacha to'lamasak, keyingi sanaga to'lamasak, soliq organlari 16-chi kun yoki 21-chi kun avtomat ravishda qo'yadi hamda bir kunlik kuniga o'z vaqtida to'lamaganligimiz hisobiga bizga jarimani undiradi. Jarima qo'yib, shu jarima orqali bizning hisob raqamimizdan so'zsiz ravishda undiriladi. Endi inkassa tapshiriqnomasini agarda qo'lda bor topshirilsa qanday holatda bo'ladi? Bizda agarda buni qo'yishdan asosiy maqsadi davlatga tushunadigan tushunmalar, ya'ni soliqlar qo'yiladi. Eng ko'p inkassa tapshiriqnomasi bu soliqlar tomonidan qo'yiladi. Soliq organlari tomonidan, ya'ni bular o'z vaqtida to'lanmagan foyda solig'i, qo'shimcha qiymat solig'i, yer, mulk, suv solig'i hamda aksiz solig'iga qo'yiladi. Endi byudjetdan tashqari fonddan bizda hozir juda ham qisqarib ketdi. U ham bo'lsa yagona soliq, yagona ijtimoiy soliq o'tdik. Ijtimoiy soliq uchun qo'yadi xolos. Endi byudjetdan tashqari yo'l pullarini hisob-kitoblari bo'lmagani sababli unga qo'yilmaydi. Bundan tashqari bojxonadan nima qo'yadi degan savol tug'iladi. Bojxona organlari tomonidan bojxona to'lovlari degan narsa chiqadi. Bu bojxona to'lovlarining ichiga bojxona bojlari,
soliqlarimi yig'imlarga kiradi. 3 ta narsa kiradi. Bunda ham bojxona bojlarda eng ko'p bojxona to'lovlarida eng qo'yiladigan narsa bu qo'shma qiymat soliq hamda aksiz soliq qo'yiladi. Soliq qo'yiladi va hamda bojxonaning rastamoshka deyiladi rus tilida, o'zbek tilida bojxona to'lov hujjati degan. Ushbu summaga ham o'z vaqtida to'lanmasa qo'yiladi. Endi Moliya vazirligichi, Moliya vazirligi inkassani qaysi holatda qo'yadi? Moliya vazirligi qaysiki davlat o'ntak korxonalari tomonidan aksiyalardan hisob-kitoblardan yoki davlat tomonidan olingan subsidiya, subvensiya yoki imtiyozli summalar hisobidan o'z vaqtida to'lamasa Moliya vazirligi tomonidan qo'yiladi. Endi uchinchisi sud ijrochilari. Sud ijrochilari qaysi holatda qo'yiladi? Sud ijrochilari ushbu sud hukmiga asosan chiqqan summani majburiy tarzda qo'yadi. Shunday joyda ham e'tibor berib qo'yishimiz mumkin. Sud ijrochilarining inkassa topshiriqnomasida qizil polosga bo'ladi, ya'ni qizil tortilgan bo'ladi. Bu degani sud ijrochilari tomonidan qo'yiladi degan anglatadi. Endi bizda to'lov turlari bor, tasniflar. Bu nima? Ushbu biz byudjetga to'layotganimizda yuqorida turlarga e'tibor berish kerak. Sababi bu 5 raqamdan iborat bo'lgan kodlar byudjetga to'lovlar bo'yicha to'lovlar anaqasini tizimini aks ettiradi. Agar biz soliqni oldindan to'lasak 18101 deb to'lov topshiriqnomada yozishimiz kerak. Agar biz hisobot topshirgandan keyin topshirsak to'lasak 18102 ni topshirishimiz kerak. Agar kameraga qayta hisoblab turib yana hisobot topshirib turib yana to'lamoqchi bo'lsak 18103 qilamiz. Agar soliq organlari kamera nazorat ostida bizni tekshirib, bizdan xato va kamchiliklarni aniqlagan bo'lsa, biz o'sha chiqqan summaga 18104 deb raqam qo'yishimiz kerak. Keyingisi 18105 soliq tekshiruvi, ya'ni bizning tashkilotimizda soliq auditdan o'tkazilganda audit natijasiga qarab chiqqan summaga biz alohida 18105 qo'yamiz. Endi huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan tekshirilganda kodda esa 18106. Endi sud ijrochilaridan kelgan bo'lsa, biz 18107 qo'yamiz. Endi bizda turli jarimalar bo'lishi mumkin, u 18108 kodi bilan bizdan undirib olinadi pullarimiz. Endi shu joyda e'tibor berib qo'yishingiz mumkin bo'lgan narsalardan biri 18302 va hamda 18301. Bu xo'jalik hududi subyektlari o'rtasida bir martalik hisobga olish uchun byudjet to'lovlari bo'lish, ya'ni penyalar byudjetlar hujjat hududi subyektlari undirilayotganda bu soliq tilida furno deyiladi. Unda 18302 deyiladi. Endi shu joyda e'tibor berib qo'yishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri inkassa topshiriqnomalari avval qo'yilayotganda bizning hisob raqamimizga 20 xonalik g'azna hisob raqamiga qo'yilar edi. Hozir qanday holatda bo'lyapti? Hozir ozgina tizim o'zgargan, ya'ni biz 2013 yilda to'liq yagona g'azna hisob raqamiga o'tganligimiz munosabati bilan bizda hamma hisob raqamlar yopilib ketgan, ya'ni 20 xonalik soliq organlari shotlar yopilib ketib, 10-ga 25 xonalik daromad shotlari ochilgan, bular 4-tadan iborat 1000lik, 2000, 3000, 4000 deyiladi. 1000lik shotlar bu soliqlar hammasi. 2000lar yagona soliq to'lovi hamda byudjetga byudjetdan tashqari fondlar, 3000lik shotlar dorixonaga oid, ya'ni dorixonaga oid bo'lgan tashkilotlar va hamda yo'l fondining shotlari turadi. Daromad va 4000lik shotlar deyiladi. Bu byudjet tashkilotlarini bojlar undiriladi, ya'ni 4000lik shotga bojlar undiriladi. Ushbu 4000 e'tibor bergan bo'lsangiz, 4 ta turga bo'linadi shotlar. 1000lik, 2000, 3000, 4000, ya'ni inkassa qo'yayotganda inkassa qo'yayotganda bizning hisob raqamimizga qo'yadi hamda ichiga shaxsiy hisob raqam deb turib, ushbu shotlardan birortasini tanlab qo'yadi. Endi biz bunga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ya'ni bu shotlarni qanday tarzda yuritiladi? Ya'ni 1000lik shotga e'tibor bergan bo'lsangiz, bittasini tahlil qilamiz, nechiga bo'linadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6ga bo'linadi. Ya'ni har bitta 1000lik shotimiz 6ga bo'linadi. 1000dan e'tibor bergan bo'lsangiz, 1022gacha bo'lgan, 1dan 6gacha bo'lgan xonalar byudjetning turlariga bo'linadi, ya'ni rayon byudjetimi, tuman byudjetiga bo'linadi. Ikkinchisi 7dan 9gacha, ya'ni 3 ta raqam 860 bu O'zbekiston Respublikasining so'mini xalqaro kodi hisoblanadi. Shuning uchun 860 bo'ladi. 9, ya'ni keyingi raqam 10-dagi turgan raqam bizda nazorat kaliti deyiladi. Endi keyingisi 4-da 11dan 15gacha bo'lgan raqamlar, ya'ni 5 ta raqam iborat bo'ladi. Hududiy tasnifga moyil moliy bo'lgan tashkilot hisoblanadi. Ya'ni biz
0317 degani, bu peygamberimizin 03 bu ancak viloyat nazarda tutadi. 217 degani bu ulug'nor nazarda tutadi. Bizda tumanlar bo'linib ketgan viloyatimiz, Andijon viloyati 01 bo'lsa, boshqa viloyat boshqa hisoblanadi. Shuning uchun 217 bu misol aytaylik Qo'rg'ontepa yoki bir Xo'jaobod bo'lsa 03215, 03216 bo'lishi mumkin. Biz hozir ulug'nor tanlab olganmiz. Endi keyingisi, keyingi raqamimiz daromad turlari deyiladi. Bu 6-7 raqamdan iborat bo'lgan 313 11 01 hisoblanadi. Endi bor bergan summa 3-ta raqam bu tashkiliy huquq deyiladi bu 0390 bu soliqlar hammasi 0390 shu turadi. Endi bor bergan bo'lsangiz ushbu tasnifga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz 1022. E'tibor beramiz 1022 desek, mana tumanlar va darajasidagi, ya'ni bu tumanga tegishli. E'tibor bergan bo'lsak, agarda biz respublika byudjet bo'lsa, mana 1022 ning o'rnida 1010 bo'lardi. Agarda hududiy viloyat bo'lsa, 1020 bo'ladi. Tuman bo'lgani uchun 1022 bo'lyapti. Endi bizniki 03217. 03 Andijon viloyati kodi dedim sizlarga. 217 bu Ulug'nor deb bo'ladi. Agarda biz Oltinko'l bo'lsa 202, Andijon tumani bo'lsa 203. Bu hokazo. Endi shaharlarimizchi. Shaharlarimiz ikkiga bo'lingan bizda. Birinchisi Andijon shahri 03401 da turadi. Hamda bizda shahar bitta hisoblanadigan Andijon 401 da turadi xolos. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, Qo'rg'ontepa mana bizda 220 da turadi. Bu hududiy tasnif deyiladi. Endi daromad turlariga to'xtalib o'tamiz. Daromad turlari mana bizda 3100 hammasi soliqlar. Endi bank tomonidan to'lov tashkilnomasiga inkassa qo'yilganda qanday bo'ladi? Bizda debit bo'ladi, bizning 20 xonali hisob raqamimiz bo'ladi hamda yagona vazna hisob raqami bo'ladi hamda soliq organlarida. Endi biz avval to'lov tashkilnomasini yozib kelganimizda mana qachon ko'rinishga ega bo'ladi? Aytaylik 2015 yilda 14 yanvar kuni biz soliq to'layapmiz. Hisob raqamimiz va e'tibor berganimizda padoxod naloqa pul chiqaryapmiz. 2014 yil yakuniga ko'ra hisoblangan va soliqni o'tkazyapmiz. Ya'ni tashkilotimiz nomi soliq organlari tomonidan. Endi ikkinchi savolga to'xtalib o'tamiz. Plastik kartochkalar va hisob kitoblar. O'zbekiston Respublikasida plastik kartochkalar qachon joriy qilingan? Bizga ma'lumki, plastik kartochkalar bu 95 yilda bizga joriy qilingan. Va 2024-24 sentyabrda 445 son bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan chiqarilgan qarorga asosan plastik kartochka joriy etilgan. Plastik kartochka hozir barcha ikki turga bo'linadi. Bilasizlar buni? Milliy, ya'ni Uzcard plastik kartochkalar deydi hamda chet el plastik kartochkalarni yuritadigan bor. Hozir bizda yagona tizimga o'tgan uchun Humo plastik kartochka bo'lib qoldi. Agarda ulansangiz bir vaqtda o'zida undan tashqari bizda Globus ham chiqqan. Bir vaqtda o'zida so'm ham bir vaqtda o'zida dollarga aylanishi mumkin. Endi har bir tashkilotni, ya'ni tijorat bankini plastik kartochkasini o'zining tarif rejalari bor. Tarif rejalari deganda plastik kartochkaga ko'rsatilgan xizmat turlari bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu joyda xalqaro plastik kartochkalar to'xtatib o'tganman. O'zbekistonda milliy plastik kartochkalarga pul tashlash, ya'ni pul solishimiz, ya'ni shu joyda e'tibor berib qo'yishimiz kerak. Bizda plastik kartochka qaysi? Ya'ni bizdagi debit plastik kartochka deyiladi, kredit plastik kartochka. Bizda hamma plastik kartochkalar debit plastik kartochka deyiladi. Ya'ni bizni hisob raqamimizga pul tushgandan keyin ishlatamiz. Kredit plastik kartochka degani nima? Kredit plastik kartochka degani bizning hisob raqamimizda pul tugab qolsa ham, ish haqi hisobimizda ishlatib turadigan bo'lsa, u debit ham kredit deyiladi. Qachonki biz birorta bir bankdan shartnoma tuzib, kredit plastik kartochkaga ulandik. Pulimiz tugab qoldi. Avtomat tarzda biz qanaqadir ma'lum miqdor summani bizga tashlaydi, biz uni kredit hisobiga ishlatib tura olamiz. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir tijorat bankining xalqaro plastik kartochkaga o'tkazish bo'yicha o'zining hisob siyosati bor, shu hisob siyosati turlari keltirib o'tilgan. Endi men sizlarga plastik kartochkalar bo'yicha eng ko'p qo'llaniladigan ishlatiladigan holatlardan biri bu plastik kartochkalarni plastik kartochkaga bo'lgan oylik operatsiyalarga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni so'mdagi plastik kartochkani bu dollarga aylantiradigan aylantirishimiz bu konversion provodkalar deyiladi. Ya'ni konversion provodkalar bu bundan 3 yil oldin chiqqan provodka deyiladi. Ya'ni bular bir vaqtda o'zida so'mga, bir vaqtda o'zida valyutaga aylantiradigan provodka deyiladi. Biz aytaylik, so'mni dollarga aylantirmoqchimiz. Biz tijorat bankini I10101 shotiga tashlaymiz. Ularning 23102 shotiga tashlaydi. Tijorat banki tashlagandan keyin
2312'nin 22618 yoki pensionerlarga 22617 ga tashlanadi. Endi biz chet el valyutasiga aylantirmoqchi bo'lsak, ular 22618 dan 23526 ga tashlaydi. 23526 ga tushgan pul uni 17409 ga tashlaydi. 17409 ga tashlagan pulni tijorat banki bir vaqt o'zida 17101 valyuta pozitsiyasi hisob raqamlar beradi. Bu hisob raqam bir bor berib qo'yish kerak. Ham bir vaqt o'zida so'mga, ham bir vaqt o'zida dollarga qo'l bergan bo'lsalar, so'm tashlayapti. Plastikachga tushgandan keyin davlat kursi bo'yicha avtomat tarzda konvertatsiya bo'ladi. Konvertatsiya bo'lgandan keyin debit 101 aktiv hisob raqam bo'ladi. 17101 840 dollar va 22618 840 valyuta hisob raqam avtomat tarzda aylantirib beradi. Va o'z-o'zidan so'mni biz dollarga aylantiramiz. Endi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilangan qarorga asosan me'yor hujjatlarga asosan tijorat banklari o'zlarida naqd pul yo'q bo'lsa plastik kartochkani yechib olish uchun oddiy xodimlar imzolarga pul berish uchun Markaziy bankdan madad pul oladi. Madad pul olgan keyin yangi hisob raqami ochilgan 11198 degan Markaziy bankga topshiriladigan naqd pullar zaxirasi degan shot ochilgan bu yangi hisob raqami bo'ladi. Agarda bir Markaziy bank pul olib so'ramoqchi bo'lsa, ya'ni boshqa bir bankdan naqd bermoqchi bo'lsa, tijorat banki unga pul beradi. Kredit 11101, debit 11198. Endi bu pulni olgandan keyin ular yo'ldagi pullarni yopib beradi. 11109 kredit 11198. Endi Markaziy bankiga o'sha pul yetib kelgandachi, 11101 debit bo'ladi, kredit bo'ladi 21314 bilan. Yo'inki Markaziy bankidan olinadigan boshqa pul bilan berayotgan bo'lsa, 21314 bilan yopib qo'yadi. Endi biz sizlar bilan hisob kitob cheklariga to'xtalib o'tamiz. Hisob kitob chek o'zini. Hisob kitob chek bu tijorat banklaridan ishlatiladigan eng ko'p hisob kitoblardan biri hisoblanadi. Bu naqdsiz to'lov shakllarining bir turi hisoblanadi. Hozirda hisob kitob cheklarini yuritishimiz uchun tijorat banki tomonidan bir qancha me'yoriy hujjatlar ishlab chiqilgan. Buni o'qib chiqsanglar maqsadga muvofiq deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.